Dasturimiz davom etadi. So'nggi paytlarda avtomobil o'g'irligi bilan bog'liq jinoyatlar tez-tez uchramoqda. Gohida avtomobil egalarining o'zlari ham e'tiborsizlik sabab mashina o'g'irlarga imkoniyat yaratib berishmoqda. Eng katta sabab ham shu bo'lsa kerak. Navbatdagi lavhamizda avtomobil o'g'irligi va bunday jinoyatlar uchun qonunda belgilab qo'yilgan jazo choralari haqida so'z boradi. Joriy yilning aprel oyi o'rtalarida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi 102 navbatchilik qismiga avtomobil salonidan pul va qimmatbaho buyumlar o'g'irlanganligi haqida xabar kelib tushadi. Arizaga binoan voqea joyiga zudlik bilan tezkor qidiruv guruhi yetib boradi va jinoyatchini qo'lga olish ishlari boshlab yuboriladi. Jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar o'z natijasini uzoq kuttirmadi. O'g'rilar ushlandi va ularning shaxsiga aniqlik kiritildi. Ushbu jinoyatni sizdan fosh etish maqsadida olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida Anvar va Bahodir ismli shaxslar sodir etganligi aniqlandi. Ularni shaxsiga aniqlik kiritib ushlandilar. Bundan tashqari Anvar va Bahodir ismli shaxslarni Toshkent shahar hududida ushbu turdagi bir qancha jinoyat sodir etganliklari aniqlandi. Olib borilgan surishtiruv ishlaridan ma'lum bo'lishicha gumonlanuvchilar dastlab 2021-yilning 13-aprel kuni soat taxminan 12:50larda Mirobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasida qarovsiz qoldirilgan Spark rusumidagi avtomobil salonida bo'lgan smartfon 600 AQSh dollari hamda smartwatch erkaklar qo'l soatini o'g'irlaydilar. Oradan 2 kun o'tib, ya'ni 15-aprel kuni ham xuddi shu ishni takrorlaydilar. Faqat bu safar Spark mashinasi salonidan smartfon va 50 ming so'm pulni o'zlari bilan olib ketishadi. Hozirda to'plangan hujjatlar va dalillarga asosan Anvar va Baxtiyor ismli shaxslarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismi A bandida ko'rsatilgan o'g'irlik bir guruh shaxslar tomonidan takroran sodir etilishi ifodalangan jinoyat bilan ayb e'lon qilinib, ularga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq belgilangan. Yaxshiyamki gumonlanuvchilar o'z vaqtida qo'lga olindi. Aks holda ular yana boshqa fuqarolarning mol-mulkiga ko'z olaytirib, bundan-da yirikroq jinoyatga qo'l urishlari mumkin edi.